siz kulgi bilan yig'ini orasidagi chegarani bilasizmi? Ya'ni me'yorni bilmaysizmi? Hazrati Iso alayhissalomda kulish g'olib ekan. U kishi bir gapirib, bir tabassum qilar ekan. Hazrati Isoning qarindoshlari Yahyo alayhissalom ko'p yig'lar ekan. Birlari kulsa, ikkinchilari yig'lar ekan. Bir kuni Yahyo alayhissalom Iso alayhissalomdan so'rab: "Ey Iso, Allohdan qo'rqmaysan? Buncha ko'p kulasiz." Shunda Iso alayhissalom kulib turib: "Allohdan umiding yo'qmi? Nega yig'layverasan?" deb javob qaytardi. Savollariga savol bilan javob qaytardi. Ikkalalarining o'rtasida hukm qilish uchun Alloh taolo bir farishtani yubordi. Farishta shunday javob bergan ekan: "Ko'pchilikning orasida Iso alayhissalomning holati yaxshi. Chunki odamlarni ma'yus qilib qo'ymaslik uchun. Xilvatda esa Yahyo alayhissalomning holati yaxshi" deb javob bergan ekan. Tushundingizmi? Xuddi shu siz aytgan narsa. Ko'pchilikni oldida kulib yurish yaxshi, xilvatda yig'lashgan. Shunaqa insonlar bor, yuzida tabassum bo'lsa ham qalbi yig'laydi ichidan. Ha, shunaqa odamlar borki, kulib yursa ham uyga kirib olib, bir burchagida ho'ngrab mazza qilib yig'lab oladi. Shunaqa odamlarni eshitganmisiz? Tushundingizmi? Kulgi bilan yig'ini chegarasi qanaqa bo'lishi, me'yor bo'lishi kerak dedi har doim.